Bismillahi rohmanir rohim. Assalomu alaykum hammaga. Kunlaringiz xayrli o'tyaptimi? Sog'liklar, kayfiyatlar hammaniki yaxshimi? Nima, ko'pchilik so'ragan telefonga sho'rpodiringiz bormi? Sho'rpodiring bormi, yanga deb. Mana sho'rpodiring. Bugun nimani ochdik? Bochkani, o'rani. Shunday kasalloq, shunday mazali bo'lgan. Homiladorlar, mani kechiringlar-da. Bilaman, o'zi yegilaringiz kelib ketyapti. Nasib bo'lsa, erta bu 22ni bozorga chiqadi. Keyin 24 qamashi inshaalloh bozordan olib yeysizlar. Shunday chiroyli bo'lgan kartoshka. Reklama qilyapman-da bozoringda.